rasululloh sollallohu alayhi vasallam tom ma'noda buyuk axloq sohibi edilar rasuli akram sallallohu alayhi vasallam uch yarim mingdan oshiq mo'jiza ko'rsatganlar lekin ulamolar aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'sha mo'jizalar orasidagi eng katta mo'jizalari go'zal axloqlari edi deb marhamat qiladilar payg'ambarimiz alayhissalom qirq yoshda payg'ambar bo'ldilar nubuvat bu kishiga tushdi ilk vahiy nozil bo'la boshladi qavmlarni chaqirdilar va o'zlarini payg'ambar ekanliklarini ollohning elchisi ekanliklarini jannat va do'zaxning xabarchisi ekanliklarini aytganlarida qavmlari qurayish qabilasi rasulullohni nima deb ayblashdi axloqsizlikda ayblasha olmadi to'g'rimi mu? muhammad sen yolg'onchisan deya olmadi sen kazzobsan deyishmadi sen axloqsizsan deyishmadi faqat nima deyishdi sehrgar deyishdi yoki majnun deyishdi qarang payg'ambar alayhissalomni payg'ambarlikdan oldingi hayotlarini eslatib axloqsizlikda ayblashmadi chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam nafaqat nubuvvatdan keyin balki payg'ambarlikka qadar ham abror yigit bo'lganlar eng pokdomon inson bo'lganlar ulamolar siyrat ulamolari payg'ambar alayhissalomni onalari omina onamizdan toki havo onamizga qadar taqriban besh yuzga yaqin onalar silsilasi o'tgan deyishadi va shuncha otalar silsilasi mana shu shajaradagi kishilar o'z davrining eng pokdomon odamlari bo'lishgan eng pokiza ishlarda sobit qadam bo'lishgan jaholat urchigan butparastlik avjiga chiqqan rasulullohni ona taraf ota tarafdagi shajaradagi kishilar bunday johiliy ishlarga aralashmaganlar axloq han ham yuksak odamlar bo'lgan jumladan payg'ambarimiz alayhissalom ham alloh taolo payg'ambarimiz alayhissalomni maqtagan qaysi jihatlarini ey muhammad sizni va'z qilishingiz chiroyli demadi sizni ibodat qilishingiz chiroyli demadi sizni ko'rinib ko'rinishingiz korin, chiroyli demadi alloh taolo muhammad alayhissalomni axloqlarini maqtadi <imdil> shaytonir rojim va albatta siz ulug' xulq sohibisiz deb olloh o'z habibini axloqini maqtadi oyatga e'tibor beraylik alloh taolo xulq degan so'zni kalimani azim so'zi bilan ifoda etyapti ya'ni ulug' xulq sohibisiz deyapti chiroyli axloq sohibisiz demadi go'zal axloq sohibisiz demadi namunali axloq sohibisiz demadi axloqni ulug'lik bilan sifatlayapti alloh taolo demak mana shuni tafsirida keladiki axloqli bo'lish ulug'lik ulug'lik axloqda bo'ladi ilm bo'lsayu adab bo'lmasa ilm bekor hasani basriy aytadilar adabi yo'q axloqi yo'q tarbiyasi yo'q odamni ilmi bekor ilmi e'tiborsiz deyaptilar shuning uchun bizni diniy nuqtai nazardan shariatda eng katta narsa bu odob bo'ladi ilm ham odobdan keyin turadi chunki payg'ambar alayhissalomni alloh taolo qalam surasida axloqlarni madh qildi ey habibim siz go'zal axloq sohibisiz farzandlarimizni ulug' inson bo'lishni xohlasak azizlar birinchi o'rinda odoblik qilaylik ilmga olib boryapmiz pullik maktablarga olib boryapmiz to'g'ri lekin o'sha ilmidan oldin odobi turish kerak ilmidan oldin odob namoyon bo'lish kerak hazrati umar nima dedilar ahabbukum <laughs> ilayna narakum ahsanukum isman. ko'rmagan holimizda bizga mahbubingiz ismingiz go'zalingiz fa izaraynakum biz sizni ko'rgach ahsanukum axloqan axloqingiz go'zalingiz bizga mahbubingiz ulug'larga ham ollohga ham payg'ambarimiz alayhissalomga ham eng ma'qul banda ummat albatta axloqli ummat